hamma o'zi sekin sekin ochilyapti. Kimligini bilmayman. Boshida opajon, singiljon, assalom, shakarim endi. Ey, ishini yop, turma boshlandi. Hamma istinni mani kimligini ko'rsatishyapti. Vat. Biz qizlarimiz juda yomon shovqinli. O'zini orqasidan yig'ishtirmaydi birortasi. Hamma joyga kir. Men bir kishini chidolmayapman. O'zim qiynalib ketdim. Buni qizlar bunaqa bo'lishini men o'ylamagandim. Boshlandi. Qizlarimiz bir-birini o'zining xarakterini ko'rsatyapti. Kim chiqib ketadi deb o'ylaysiz? Ajon ketish kerak.